Zombie Apocalypse. Salut, salut, salut dostlar. Chitbox kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Minecraft o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Akalar, videoni boshlashdan oldin barcha muammolarimizni esimizdan chiqarib, videoni mazza qilib tomosha qilamiz. Akalar, oldingi videomda boshqa dunyolarga sayohat qiluvdik va va'da berganimdek qurishni o'rgataman. Mana bizga kerak bo'ladigan predmetlar. Suv bilan lava nimaga kerak deyishiz mumkin. Biz bunday qilamizda. Lavani quyamiz. Bunday qilib obsidian olishimiz mumkin. Bu nima uchun kerak? Esinglarda bo'lsa, obsidiandan adga portal qilsa bo'ladi. Mana bunday qilib. Pastdan 4 blok 1 2 3 4 devaga 1 2 3 bu yerga 4 5 5 bunday qilib yopamiz va bizga zajigalka kerak bo'ladi. Vo mana yoqdik va ketdik. Albatta proverka uchun. Mana aka biz addamiz hammasi oldingi videodagidek, agar ko'rmagan bo'lsangiz, kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Va biz orqaga qaytamiz, ikkinchi portalni qurishni boshlaymiz. Qarachi, bu portalni qurganimizdan keyin aktivirovati qila olmaymiz. Chunki oddiy Minecraft mana bunaqa polosky mirda bo'lmaydi. Bu случайный местолерда bo'ladi. Albatta o'tgan safar ko'rganingizdek bir g'orni ichidan topgan edik. Mana shunday qilinadi. Qarachi, nima desam bo'ladi? Shu yerda paydo bo'lish kerak. Shunday qilib quriladi. Oddiy Minecraft выживание mana bunday oddiy mirlarda bo'lmaydi. Xullas ikkinchi portalni ham bitirdik. Uchinchi portal. Bu portal Ray degan mirga olib borar ekan. Albatta o'tgan safargi videomizda buni ko'rmadik. Bir internetdan istarib topdim. Ishlaydimi yo'qmi bilmayman. Qarochi bunday qilishimiz kerak. Videoda ko'rsatilganidek ne qilamiz? Voy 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 voy. Bizda o'xshamadi. Afsuski bizda o'xshamadi. Balkim mod bo'lishi mumkin. Balkim versiya boshqadir. Mayli. Xafa bo'lmaymiz. Nasib qilsa biz ham modlarni olamiz. Va modlar bilan o'ynaymiz. Aytgancha, mana bu portaldan orqasidagi nima deydi? Mahluqlar chiqmasligi uchun mana bunday qilib qo'yamiz. Va qaytadan yoqishimiz mumkin. Ko'p marta yoqishimiz mumkin. Bugunga yetadi deb o'ylayman. Albatta yordam bergan bo'lsam xursandman. Voy yo'qoli. Obunachilaringiz sen kerak emas. Qarach. Bugungi video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing. O'z fikringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Hammaga xayr. Sizlar bilan Chitbox bo'ldi. Salomat bo'ling. With